Qo'ying. Qilmadi, qo'yib qo'yapti. Uy, san hop, nima qilish kerak sani? Bo'ldimi, shunaqa qilsa bola bo'lib qoladimi? Ha, opa, siz quchoqlaysiz, keyin yoningizda shu birga yotamiz, keyin bo'ladi. Bo'lsa agar Qanaqa qilib bitta o'psa bo'ldimi? O'pishaman. O'pishsa shu bolali bo'lib qoladi. Ha, dur, qanaqa qilib? O'pishsa-da. Hop, shunaqa qilsa bolali bo'lib qolar ekan. Ha. Qanaqa qilib? Keyin hatto bilaymi, buni man sizni yashamaganman-ku. Nima? Man sizni Ha. qattan bo'lishim. Nima? Turmushga chiqqanimdek gapirasiz. Nima chiqqan? Uylanib ko'rmagan, turmushga chiqib ko'rmaganman-ku. Yo'q, nima, faqat o'pishsa bolali bo'lib qoladimi? O'pishsa bolali bo'ladi, ha? Yo'q. Yo'q. Ha, o'pishsa. Qanaqa qilib? Boshqalar bilan o'pishsa ne bolali bo'lmagan? Ular bilan siz o'pishganmisiz kimdir bilan? Yo'q. Qattan bilasiz uni? O'zing aytyapsan-ku, ko'chada ko'rganmiz. Nimani ko'rganman? O'rtoqlarim o'pishganini ko'rganman-ku, qizini. Sizni o'rtoqlaringiz qizini o'pganini ko'rganmisiz? Ha? O'lib turib o'pgan, yotib o'psa bo'ladimi? Shu yotib o'pganda. Ko'chada yotadimi? Yo'q, uyida. Uyiga borganmisiz siz o'rtog'ingiz? Ha? Ha? Nima? Ne ovozing uzilib ketdi? Alo. Alo. Eshitilyaptimi? Ha, gapir. Gar bo'lib qoldingmi, ne? Ovozing eshitilmay qoldi-yu. Gapiryapman-ku, baqirib-baqirib. Voy shang'i. Shu bo'lib qolar ekanmi? Bo'lmadi-yu. Ha, bo'lgan. Bo'lmadi. Voy, 1 yil o'tib ketdi-yu, bo'lmadi ish bola. Ana, unda kasal bo'lgandir. Qiz. Kasal emas ekan. Qiz kasaldir yoki. Yo'q, sog' ikkalasi. Ha, unda qattan bilasiz, qattan bilmayman nega bo'lmagan. Nima fol bo'lmanmi? Aytsanku, yotib o'pishsa bo'lib qoladi. Yotib o'pishmagandir, sizga ko'rsatmaydi-ku o'pganini. Ko'rsatganda? Qattan ko'rdingiz? Ko'rdim. Hop. Labidan o'pish kerakmi? Ha, labidan o'pish kerak edi. Necha marta? Labidan, yuzidan o'paveradi, o'paveradi. O'zi to'yguncha o'pishi kerak edi, bola to'yguncha o'padi. Keyinchi? Keyin birga uxlaydi, quchoqlashib yot, Kiyimdami? Kiyimda, kiyim uyalmasa kiyimsiz yotadi-da. Kiyimsiz uyalmas, bir qiz har xil bolalar bor-ku, uyatchan bolalar ham bor. Uyalsa qizidan yechmaydi. Yoki qiz bola uyalsa yechmaydi. Sen nima qilasan? Men to'yimizdan keyin yechmasdan uxlayman. Ne? Uyalamasdan. Nimasidan uyalasan? Hamma narsani yechib yotish kerakmi? Ha? Voy? Ha. Hech narsa qolmaydimi ustimda? Yo'q. Yo'q, qoladi. Nima qoladi? Ko'ylakmi, nimadir yotadigan. Voy, uni qanaqa tiqadi? Nimani tiqadi? Pasingga. Pasimga? Pasimga nima tiqish kerak? Nima tiqsa bo'ladi o'zi? Voy, ana. Ha. Mashina tiqganman-ku. Man tiqaman-ku. Nimani tiqasiz hop? O'shani. Qaysini? O'shani. O'shani oti bormi? Bor. Nima o'zi u? Pasta-da u. Yeydigan narsami? Yo'q. Plastmasmi, temirmi, nima? Oltinchi qo'lim. O'yinchoq. Nima? Oltinchi qo'lim. Oltinchi qo'l? Ha. Siz oltita qo'lingiz bormi? Yo'q, cho'nchagini tiqsam oltita bo'lib qoladi. Emas, gap tushunmayapman. O'zbekcha qilib gapiring. Voy. Bola qanaqa bo'lishini bilmas ekansan-ku. Bola aytdimmi? Quruq o'pishgandan bo'lmaydi-ku. Bo'ladi. Ne, bo'lmaydi. Ular qo'rqib o'pishgandir. Yaxshi o'pmang. Ko'p shunchaki o'rtog'ingiz bilan o'sha qiz bitta o'pgan. Bo'ldi. Boshqa o'pmagandir. Bolali bo'lish uchun necha marta o'pish kerak? Ko'p o'pish kerak. Quchoqlashib yotibmi? Ha. Qayerda yotish kerak? Anu, farqi yo'q. Kelin kuyov bo'lsa, shu spalni garniturida yotadi. Shu, man to'ydan oldin unaqa yotmaganman. O'pib ko'rganman. Aytdim-ku, boya o'g'il bolani o'pmaganman, katta bolani. Yo'q, bizani uyimizda o'g'il bola yo'q. Yo'q. Ana o'ptirishi ham, o'pishi ham yoqtirmayman. Ne, boya yoqtiraman dedingni o'pganlarni. Katta-kattalarni. Ha, shunaqami? Ha. Bizani uyimizda o'piladigan odam yo'q. O'pishga odam yo'q. Men borman-u. Siz borsiz, siz bizani uyimizda emassiz-ku. Xo'p, ko'rishamiz-ku. Hozir? Ko'rishamiz-ku, deyapman. Xo'p, ko'rishamiz. O'paymi shunda? O'zim o'paman. Qanaqa qilib? O'zim. Boyagidaqa telefonni o'pdim-ku, mana shunaqa o'paman. O'pishamizmi? Mana shunaqa. O'pishamizmi? Yo'q, o'pishmaylik. Ha, просто keyin o'pishamiz. Ha, просто mana shunaqa. Bitta qilib o'pamiz. O'pishmaymi? Ha, bir marta o'pishaylik. Man-ku. Ha? Men o'pishni bilmayman. Men ham bilmayman. Siz o'pasiz, o'pishasiz. Sen jim turasan? Ha, bilsam javob qaytarardim. Voy. Voy, o'zim masalimsan-da. Bola qanaqa bo'lishini aytaymi? Bola qanaqa bo'lishini aytaymi? Ha, ayting. Bilasizmi? Nega unda mendan so'radingiz? Sen jinni noto'g'ri javob berding. Meni qiynalib ketdim gapirib. Birinchi bob. Nima? O'pishadi. Ha, mana shuni aytyapman-ku. Voy, xo'p bo'pti. Bolali bo'lish uchun nima qilish kerak? O'pish kerak. Faqatmi? Ha. Faqat o'pishib yotursa bo'l, bolali bo'lib qoladi. Ha, o'psa yoz. Hech narsa qilmaydi pastga. Shu bo'ldi. Quchoqlab yotadi o'zi. Quchoqlab yotadi, bo'ldimi? Yetishmasdan yotadimi? Quchoqlab erkalab yotadi, bo'ldi. Yechinib yotadimi? Ha, yechinib ham yotadi har xilda. Ha, yo'q. Xolasi yechinadi. Mana ruxsat so'rab yechinmaydi-ku. Yechinsam mayliman deb. Ha. Qiz bolani pastiga nima qiladi? Qiz bolani pasti oyog'igami? Yo'q, o'rtasiga. O'rtasiga. Ha? Pastligigami? Nima? Pastligi bor o'shadigami? Tiyadimi? Ha? Tashiymi? Tursini yechadimi? Qiz bola xolasi yechadi. Keyin nima qiladi o'tiga? Ushlaydimi? Ushlashi kerakmi? Bilmadim. Ushlab bo'lmaydi-yu. Nega? Nima bor o'zi u yerda? Anonisi bor. Nimasi? Uyat joyi bor-da. Uyat joy nima u? Ko'rmaganman. Nima u? Bor. Nimasi? Bo'ldi, aytdim 2 marta. Nima boshqatdan ayt bor, eshitmadim u. Nimasi o'shanisi bor. Shunaqasi bormi? Uni qanaqa bo'ladi u? U yurakchami? Uchburchi. Anu shu nega aytishim kerak emas sizga? Avoy, kimga aytasan? Boshqa bolaga aytasanmi? Menga aytmas. Yo'q, hech kimga aytmayman. To'ydan keyin ko'ra olasiz. Voy, shunaqa qilsanmi? Yo'q, uyalaman. Uyalma. Mengachi bitta gap aytaymi? Ha. Anu, men o'zim nomimni tarqatib yubordingiz. Ne sen bu temaga o'tib olding? Mengachi, anu, temaga o'tishim sababi bor. Nima bo'ldi? Har xil rasmni tashlashadimi? Men o'chirib qo'ysam ham, o'chirib tashlasam ham bittalab o'chirib chiqaman. Ko'zlarim og'rib ketadi. Blokka tiqqanimcha tiqaman, turib ketganman. Hid qilib oldim, jonga ham tegib ketdi. O'zi o'chirib tashlamoqchi edim. Bor yo'q. Voy, voy, voy. Menga anu xillari insofli ekanda, ro'za bilan, juma bilan deb anu namoz o'qiydimi o'sha bolalar, yaxshi ekan. Yo'q, ularchi unaqa emas ular. Ha. Ular 15 ta ekan, qora akalar-yu. Nima degani u? Ularni o'zidan aqlli yasab oladi-da. Nomeriga tarqatib yuborishdi. Bo'lmasa-chi, u bitta tekin qiz bersa bo'ldi, yotib oladi u. Unaqa ishonmang. Unaqa bolalarga aldab sullab gapirsa. Bilib turman shuni, o'qib chiqib ketaman. Nega yozmaysiz? O'qib chiqib ket. Har xil viloyatdagilar, Toshkentliklar yozadi. Yana rasmni jo'natadi menga. Sani ko'rasan ochib. Yo'q, ochilib qolgan bo'ladi men ochsam. Ochilib qolgan bo'ladi sen ochsang. A? Ne, boshqasida ochilib qolmaydi, senda ochilib qoladi. Menga anu rasm emas, qimirlab o'tiradi. Qimirlab? Ha, qimirlaydi, lekin gapirmaydi-da, qimirlaydi. Nima qimirlaydi? Odam o'sha bolami, qizmi, qayerdan bilay, chet elliklarmi? Nima qiladi? Nima qilyapti ekan u? Yechib olgan, uyatsiz, yomon o'padi, yomon narsalar. Rasm bo'lsa aylanib o'tiradi, ochganini ochadi. Eski menga yoziladi-ku mana, siz hozir yozdingiz. Bo'ldi, bidillama, bo'ldi. Tushunarli. Qildingiz, men nomerimni tarqatib yubordingiz. Ne san likilading? Qo'shib shartmidi? Ne san likilading? Keyin mani har xil gruppalarga tiqib qo'yishadi. Oy, aytmaysanmi? Diyor akamni qizimni tiqmanglar mani unaqa joylarga deb. Sizni qayerdan taniydi ular? Taniydi-yu. Administrator desang. A? Obbo. Kanalimni aytsang taniydi. Kanalingiz qaysi sizni? O'sha tarqalgan joying. Tarqalgan joyim otini men bilmayman. Voy, bilmay qo'ya qol. Olib tashlayman. Olib tashladim-ku, likkilasang yana tiqib qo'yaman. Yo'q, uni qilmang. Qilsa berasanmi? A? Qisib yurasanmi aytganimni qilib? So'kinmang. Ha, aytganingizni qilaman. Ikkilanmaysanmi? Yo'q. Bo'ldi. Ko'rishmaganman ko'p. Xo'p, ana qiz bilan bola nima qiladi? Shundan gapirsangchi. Yechinarkan, yechingan bo'ladi. Keyin nima qilar ekan? Qiz bola hech narsa qilmas ekan? Qilarkan-ku. Ha? Qilarkan. Nima qilar ekan? Baqiradi, man yig'laydimi? Baqirar ekanmi? Yig'laydi, ha, shunga o'xshab. Nima qilsa yig'laydi u? Ana, siz yo'q, man ana qiladi. Nima qiladi? Qiz bolani o'shaniki qilarkan, nimadir qilarkan. Nima qilar ekan? Qilarkan. Qatiga. Ne kulasiz? To'g'ri tushuntirsangchi. To'g'ri to'pishlik qilarkan. Nimasini? Shunaqa qilar ekanmi? Ha. Keyin nima bo'lar ekan? Qiladi, keyin baqiradi. Jinning yoqimsiz ovozi. Voy, ko'rdingmi san? Ha. Voy, hozir ko'rmayman, unaqa bunaqa deyapti-ku. Och. Qiziqib ketdingmi? Xolos. Yo'q, xohlasangiz bitta jo'natib qo'ying. Men ochmayman-da o'shani 3 kunlab, 4 kunlab kirmayman. Siz yozasiz-da, nimadir jo'nating. Keyin shundoq kirsam, mani internetim shundoq yaxshi ishlab, shunaqa rizki, yarim sekundda ochib tashlaydi videolarni. Man pishiruv videolarini yig'ib-olman-da. Qarab narsa pishiraman. Ochgunicha qiynalib ketaman-da. Voy, yo'q. Ha, keyin bir xil payt shundoq kirsam, ochuv bo'ladi. O'zi shu Bo'ldi, tushunarli. Tushunmadim. Tushundim, bo'ldi, avtomatik skachat qilar ekan. Yo'q, unaqa skachat qilmaydi. Shu avtomatik ochilib qoladi-da, kallang qurg'ur. Siz ko'rasiz. Ko'raman, bo'ldi, chiqsang. Yomon ko'rasiz. Kimni? Mani. Yomon ko'rsam gaplashamanmi sen bilan? Aldab tashlab ketasiz. Voy, qachon tashlab ketdim seni? Tashlab ketding. Sen shunaqa niyat qilsanmi? Niyat qilmayman. Tashlab ketmang, xo'p. Xo'p. Ketib qolsangiz-chi? Ketib qolmayman. Voy, ko'zim yoshlanib ketdi, ko'zim yoshlanib turibdi. Nega? Shu mehrim oshib ketatsang. Kulyapsiz. Nimaga kulaman? Seryozni gapiryapman. Voy. Kulyapsiz hozir. Kulyapman. Seryozni gapiryapman. Nega kulyapsan? Siz kulyapsiz-ku. Men kulmayman-ku. Kuldingiz, ana turibsiz. Xo'p, seniki to'g'ri. Nima? Qizlarning bopishi qanaqa bo'ladi? Aytmading-ku. Oddiy bo'ladi-da. Sanikichi? Manki shunaqa oddiy. Qanaqa oddiymi? Oddiy, qanaqa bo'ladi shu oddiy? Keyin o'tib bo'ladi. Sanikichi? Chiziqli, chiziq bo'ladi. Sandami? Mandami? Mandami? Ha, o'rtasi shunaqa ajrab. Yonichi? Yonini qanaqa qilmaski aytib beraman hozir. Aytib ber. Faqat hop, nimaga o'xshaydi u? Variant qilib ayting. Bittasi qo'l, bittasi lab, jab. Qaysi biri o'xshaydi? Yana-chi? Bo'ldi. Lapga ham, qo'lga ham o'xshaydi. Lapga ham o'xshaydimi? Qo'lni qanaqa tarafini aytyapsiz bilmadimu. Man qo'l yo'q, man qo'lni olib tashlaymiz. Xo'p. Lapga o'xshaydimi? O'xshab ketadi. Sanikichi? Maniki ham shunaqa. Shunaqami, lapga o'xshaganmi? Ha. Qizilmi? Qizil emas, odam oyog'imi, qo'limi rangi. Qorami, oqmi? Yo'q, oyog'imi, qo'limi rangi. Ichini ko'rmayman-ku, nima sizga u? Ne, ichi ham bormi uni? Ha, ichida nima bo'ladi uni? Ichiga qachon bilay nima bo'ladi? Qizligi kerak. Nima bo'lsa kerak? Qizligi. Nima u? Bo'ladi. Nimasi? Qiz bolani mana ornomusi bo'ladi. O'sha yerda turadimi u? Ha. Voy, u qanaqa ekan u ornomusi? Qizlishini ko'rinishi qanaqa uni? Men ko'rmaganman-ku uni. Ne, yo'qmi senda? Menda bor-ku. Ne, ko'raman. Voy, ko'rinmaydimi u? Boshim tepada bo'lsa qayerdan ko'raman? Voy, egilib ko'rmaysanmi? Egilib ko'rsam bo'ynim og'rib qoladi. O'zi shunaqa olib qoldim, bo'yni yorib qoldim. Yo'q, men unaqa narsani ko'rishga umuman xohishim yo'q. Unaqa narsani umuman o'ylamayman ham, faqat baxtli bo'lishni o'ylayman. Erimni, erim. Voy, men ham shuni o'ylayman-da. Men ham shuni narsa o'ylayman, sen yomon baxtli bo'lishni. Men gaplashadigan yigitim shu yaxshi ko'rgan, yoqtirganim. Qani? Siz olgansiz. Olib ketishingizni tezroq. Mana faqat meni yaxshi ko'rishni xohlayman. Voy. Oyingizni, akalaringizni, opalar, shu hammalarini yaxshi ko'ring, o'zingizni yaxshi ko'ring faqat. Bo'ldi. San nima desang? Jonim. Ha. Ertaga ko'rishamizmi? Yo'q, bugun. Yotibsiz hatto qanaqa? Yotganim yo'q. Hovlidaman. Hovlidaman, hali chiqamiz deding-ku. Bo'lsaydi. Chiqasanmi hali? Hali chiqasanmi? Hali hop, sizga nima? Nima deysan? Telefon qilib aytaman, yo'lga chiqing deyman. Xo'p. Nechida aytasan? Hozir qarang. 5:30 Necha? 3 soatlardan keyin 2,5 soat, 3 soat. Xo'pmi? Voy, 2,5 3 soatdan keyin 7 bo'ladi-yu. 2,5 soatdan keyin 6,5 bo'ladi. Voy, ровно 6:30 da aytasan. Men kelgunimcha 7-8 bo'lib ketib qolsa-chi? Nima deysiz? Ровно deb? Men kelgunimcha vaqt o'tib ketadi-yu. Ha. Necha soat vaqt o'tadi, xo'p, shuni ayting-da. Masalan, uncha yetishing uchun 5:30larda yetishing kerak. Keyin kelasiz. Ha? Keyin 1 soatda kelasizmi? 1 soatlik yo'lmi? Soatda ketib qo'ymaysiz. Nima? Yarim soatda ketib qolmaysizmi? Ketib qolsamchi? Yarim soatda keyin endi. Ha, endi bilib bo'lmaydi-yu, Yunusoboddan Chilonzorga borish. Har xil vaqt ketadi-yu. Raschotini oling. Nima? 45 minut uzog'i yoki 50. 50 minut bo'lsa? Ha? 50 minut bo'lsa? 10, 20, 15 da kam 6larda chiqing. Точно chiqasanmi? Ha. Faqat uch kiyimda. Xo'p, qayerda yuramiz? Qayerda yuramiz? Mahallamda. Mahallangni ko'rib qoladi-yu, o'payotganimizda. Nima qilayotganimizda? O'payotganimizda. Yashirin joy yo'qmi? O'paman demay. Ha? O'paman demay. Nima dey? Eson-omon ko'rishib olaylik. Yo'q, ey. Ha, Xudoni kuni bir kun emas, ertaga hammamiz o'lib ketib qiyomat boshlanmaydi-yu. Xudoy o'zi ertaga o'lib qolmaymiz-ku, ajalimiz yetib. O'lib ketayotgandek gapirasiz. Yo'q, endi-da sendan ayrilib qolaman deb qo'rqib ketyapman. Men hali beri o'lmayman, xotiramni. Unaqa xursand qilmaganda. Tezroq o'lsam. Ne unaqa xursand qilib yuborasan? Nima deb? Tezroq o'lsam deb. Mayli, tezroq o'lishni xohlayman. To'xtab turing, hozir. Voy, Eshiga kirib oling. Qara bor. Kim? Eshitilyaptimi? Nima deyotgandim? Общий deyotganding. Eson-omon ko'rishib keyin. Voy. Xo'p. Chetroq joy topib turgan. Ha, hozir qidirib turaman o'shani. Ha, shu oynani qarab turib o'ylab turgan, qatib yursa ekan deb. Shu dom to'q skameykada o'tiramiz deb bo'ldi. Voy, ko'rib qoladi-yu. Mayli, boshqa yo'q. Boshqa tarafga boramizmi? Qaysi tarafga? Men uch kiyimda bormayman boshqa tarafga. Bo'pti, ko'cha kiyimda chiq. Ko'cha kiyimda kiyim kelmayapti. Uy, bo'pti, uy kiyimda chiqqin-da. Ha? Hech kim yo'q edi, o'pib olaman sizlarni. Ikkilamay turgan, tushundingmi? Nega? Ha? Nega? Voy, ko'rib qoladi boshqalar. Xo'p. Aytganchani ushlab olsamchi, Fatima Zuhra qalpoqchalaringni. Yo'q. Bormi o'zi? Ha. Qani qarang. Qizil. Qizil taqasonmi? Ha. Chiroylimi? O'rtacha. Ha? O'rtacha. O'zingga yoqadimi? Qalpog'immi? Ha. O'zingnikimi? O'zingniki qandoq? Siznikiga. Ha? Siznikiga o'xshagan. Ha, sen. Nima? Of. Olding chiqmaganmi deyman? Ha? Ha. Yo'qmi? Chiqqan, voy. Xo'p, necha razmer? 75. Voy, o kampirlarnikimi u? Ha? Kampirlarning razmerimi u? Yo'q. Piyoladek keladimi yo kosadekmi? Piyola bo'lsa kerak. Uy, do'mboqqinami? Ha? Do'mboqqinami? Ha, do'mboq. Ha? Ha, do'mboq. Shirinmi? Shirin. Ha? Shirin deysizmi? Shirinmi, duvonmi? Yalab ko'rmaganman. O'pib ko'raymi? Yo'q, Ha. Yo'q, yo'q. Voy. Voy. Yo'q. Voy. Yo'q. Bo'pti, yashirin joyda. Ha? Alo. Voy jinni. Alo. O. Eshitilyapti. Ha, yo'q, eshitilmayapti. Unda qanaqa qilib eshitding? Ya bo'ldi, gapir. Hech kim yo'q joyda off olingmi sразу? Ha? Ha? Voy voy. Ha, xo'p. Necha bo'ldi? Bo'ling. Endi ovqat yeyman. Yeb oling, Xo'p. Harorat telefon qilaman. Xo'p. Men kirgim olyapti. Minuting bormi? Nega? Shotingdan ketyaptimi? Shotimdan ketyapti shekilli. Nega? Minut bermaydimi senga? Beradi. Necha minut? Esimda yo'q, lekin yaqinlatdim-da. Qaysi nomer olib berdi? Kim olib berdi deysizmi? Ha. O'zim olganman. Ne aldayapsan? Aldayotganim yo'q. Aytdi-yu bitta bola, men olib berdim dedi-yu. Men o'zim olganman. Qayerdan oldisan? Chilonzorda. Ololmayman, pulim yo'q-ku, degding-ku. Voy, yo'q, o'zim oldim. Voy, yo'q-e. Ha, qishda olganman. Ne uni nomerim yo'q deding menga. Nomerim qachon yo'q dedim? Uzmobile'dan boshqa nomerim yo'q deding-ku. Uzmobile'dan boshqa? Boshqa nomer olib bering deding-ku. Ha, sizga aytdim, bu uyda turardi, olib oldim. Voy. Bunga Uzmobile'ga shotimga tashlamayman, chunki anu o'zi tarqalib bo'ldi, bekorganda ishlatmayman. Tashlayman. Bo'pti, olib chiqqan Uzmobile'ingni. Nega? Shunga? Hali ham olib chiqaman, telefonning ichida bo'ladi. Olib qo'yaymi? Haliroq olasiz. Men tutaman lekin. Keyingi ko'rishganimizda. Nega? Ungacha nima qilmoqchisan? Ungacha o'qishimda telefon qilardi. Ha. Mana shu nomerni berib yuborganman. Voy, ey, kallangga san. Beraymi yoki? Ber. Ko'ramiz, oldin keling. Voy, voy, ey. Xo'pmi? Voy. Xo'pmi? Xo'p. Voy, bugun birmi? Yo'q, 2-ku, jinnimisan? Kecha bir o'tib ketdi-yu. Yo'q, bugun 1. Voy. Bir. Bayramingiz bilan. Qanaqa bayram? Bolalar kuni. SMS keldi. Ha? SMS keluvdi boya deyman. Yo'q. Ha. Voy. Esimdan chiqib ketibdi. Nima esingdan chiqib ketibdi? Qoshimga o'sma qo'ydim, yuvib kerak edi. Voy, yuvib tasha. 15 minut, 20 minut tursin. Bir soat bo'lib ketdi. Shu aytdim-ku senga kamroq likilay. Ha? Nima deysan? Ha? O, antenna bor joyiga chiqqin, podval. Qoch dedim. Qoch. Voy, shu. Qanaqa bola qilishni aytmadim-a? Qanaqa qoch bo'ldi? Qanaqa bola qilishni aytmadim-a, davommi? Qimmat dedim. Ha? Hali qosh bo'lib chiqamanmi? Voy, xo'p. Qoshimga qarang. Qanaqa anaqa qilayim? Qanaqa qilib bola bo'lishni aytaymi? Qoshimga qaramaysiz. Qoshingni boshimga uramanmi? Kerak-ku qoshim. Nima qilaman, qoshingni yeymanmi? Chiroyli turadi. Chiroyli turadi. Voy. Ha? Rogatga emasmi? Soch. Odamni. Ha. Qiz bolani. Ha. Va jumbosh, ne jim bo'lib qolding? Alo. Gapir. Alo. Oh. Va jumbosh. Gapir. Va antenna bor joyiga chiqib gapir. Eshitilyaptimi? Nima deyotgandim? Общий deyotganding. Eslamayman. Ko'rib keyin. Xo'p. Chetroq joy topib turing. Hozir qidirib turaman o'shani. Ha, shu oynani qarab turib o'ylab turgan, qatib yursa ekan deb. Shu dom. Skameyada o'tiramiz deb bo'ldi. Voy, ko'rib qoladi-yu. Mayli, boshqa yo'q. Boshqa tarafga boramizmi? Qaysi tarafga? Men o'chkimga bormayman boshqa tarafga. Bo'pti, ko'cha kiyimda chiq. Ko'cha kiyimda kiyim kelmayapti. Uy, bo'pti, uy kiyimda chiqqin-da. Ha? Hech kim yo'q edi, o'p olaman. Xo'p. Likilamay turgan, tushundingmi? Nega? Ha? Nimaga? Voy, ko'rib qoladi boshqalar. Xo'p.